assalomu alaykum aziz muxlislar mashhurlar hayoti kanalimizda o'zjan deniz ko'ngil qo'ygan mashhur turk aktrisalari o'zjan denis mashhur turk aktyori xonanda bastakor rejissyor va ssenariy muallifidir aktyorning muxlislarini nafaqat turkiyada balki dunyoning har qanday burchagidan topish mumkin turk seriallarining qahramoni hayotda ham o'zining kelishgan ko'rinishi bilan ayollarni maftun etishni biladi iyun oqshomi taqdirga qarshi muhabbat istanbullik kelin seriallari o'zjan denis bilan bog'liq bir qancha ishqiy munosabatlarning paydo bo'lishiga sabab bo'lgan aktyor ayol latofatini juda yaxshi his qiladi u tanlagan go'zal xonimlar chindan ham ko'rinishi bilan barchani lol qoldiradi marhamat mahoratli va hamisha jiddiy obrazlar orqali tanilgan mashhur turk aktyori o'zjan qaysi aktrisalarga ko'ngil qo'ygani haqida bilib oling xandan denis bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yillarning boshida o'zjan denis yulduz sifatida tanilib ulgurgan edi aynan shu paytda u muyunxenda xandan bilan uchrashgan bir ming to'qqiz yuz to'qson birinchi yilda esa juftlik o'zining nikoh to'yini e'lon qilgan ularning turmushi o'n yil davom etdi ajrimning tashabbuskori esa xandan bo'ldi sababi o'zjanni xiyonatda ayblagan edi Fahriya evjen 2011 yil yakunida mening uyim sensan filmida turkiyaning go'zal aktrisasi Fahriya evjen bilan o'zjan Deniz rol ijro etdi film sahnasidagi muhabbat tuyg'ulari hayotga ham ko'chdi o'zjan va Fahriya o'rtasida ishqiy muhabbatlar shu tarzda boshlandi faqat juftlikning xarakterlari bir biriga mos kelmadi ularning doimiy ravishda bo'ladigan janjallari munosabatlarning sovushiga olib keldi shuningdek faxriyaning injiqliklaridan o'zjan aqldan ozdi natijada go'zal yulduz juftligi ajrashishga qaror qildi aycha ayshen turan keyinroq o'zjan sahnadagi yana bir hamkasbini sevib qoldi bu safar u yosh va ko'zlari ko'k aycha ayshen turan edi juftlik qoragul melodramasi suratga olinayotgan paytda uchrashdi 2015 yilda yoqimli va xavfli filmida aycha rol ijro etdi film rejissori va ssenariy muallifi esa o'zjan edi bu voqea go'yoki nikoh marosimiga yo'l ochgandek bo'ldi sababi o'zjanning onasi ham ularning turmushiga rozi edi ammo hamma kutganidek bo'lmadi fayza aktan ammo ikki ming o'n sakkizinchi yilda o'zjan hayotida mo'jiza sodir bo'ldi u fayza aktan bilan turmush qurdi fayza turmush o'rtog'idan yigirma yosh kichkina edi ko'p o'tmay ularning kuzey ismli o'g'li dunyoga keldi ikki ming o'n to'qqizinchi yil ular rasman ajrashishga qaror qildi va hozirda ular do'stona munosabatni saqlab qolgan xullas mana shunaqa gaplar azizlar kanalimiz rivoji uchun kanalga obuna bo'ling va like bosishni unutmang